Ovozini balandroq qil. Sizlar ham yoshlikda pult o'rniga oyog'ini ishlatarmidinglar? Diyor, podvaldan kompot olib chiqing, ukalaring bilan mazza qilib ichamiz. Voy, muzdek ekan. Tomog'ing og'riydi. Oyi, qaynagan suvdan keyin kompotni ta'mi ham qolmadi-yu. Yoshlikda bo'lgan a? O'g'lim, tur, kallaga sahar bo'ldi. Oy, ozgina uxlay, uyqum kelyapti. O'g'lim, tur, soat 8 bo'ldi. Dadang dalada ish qilyapti. Tur, yordamlash. Oy, uyqum kelyapti. Bolalaring hali ham uxlayaptimi? Yoshlikda bo'lgan a? Bugun bitiruv kechasi bolalar ichida eng zo'ri bo'lishimiz kerak. Shakar sollaring. Bugun qizlar qon yig'laydi. Yoshlikda bo'lgan a? Mehmonlar ketgandan keyin yeysanlar. Mani sharmanda qilmalaring. Xush kelibsizlar. Yaxshi keldinglarmi? Siz? Voy, keko kekslarimi? Ha? Voy, tog'oralarga ham shuni ishlatamiz biz. Yo'q, e? Nevaralarim ham shundan ishadi, juda ham zo'r. Voy, olinglar o'zi. Keko shirin quvonchlar. Yoshlikda bo'lgan a? Ota, ota, o'ldim. Qanaqa o'ladigan? Eh, hozirgi bolalarni bolaligi faqat telefon bilan bo'lib qoldi. Bizni bolaligimizda qanaqa o'yinlar bor edi-ya? E, bolaligimizdagi ketki o'yini esinglardami? Mana bunaqa urushlarimiz-chi? O'ynagilaring kelsa chaqirarsanlar. Bu o'yinchi esinglardami? Menimcha bu o'yinni hamma poqillashiga maza qilardi. A? O'ng qulog'im, chap qulog'im guldirgul. E, bu amakini esdan chiqarib bo'ladimi? Mana sharra podroqlar keldi, sharra podroqlar, shishaga olamiz, shishaga. Mana amaki. Butilka bo'lmaydi uka, olmaymiz. Ne olmaysiz? Esinglarda bo'lsa qimmat butilkaga 3 ta bodroq berardi. Keyin 3 ta bodroqni olganingdan keyin talash bo'lardi-yu. Qopqoqdan o'yinchoq yasab, vizillatib o'tirishimiz esinglardami? Sizlarni ham mahallanglarda hamma chikani yutib oladigan bola bormidi? G'ish urishchi esinglardami? Iloyim uzoqmasin. Qora mushuk. Bunaqa Tetris o'sha payt mahallada bitta bo'lardi, a? Bitta o'yning? Yo'q. Nargizni quchoqlagan aydinga aytaman. Bu o'yinni o'zi zo'r edi-yu, nomi xunuk edi. O'nqay. Sekinroq tepinglar. Mahallada bitta bo'lardi, a? Bitta o'yning? Yo'q. Nargizni quchoqlagan aydinga aytaman. Bu o'yinni o'zi zo'r edi-yu, nomi xunuk edi. O'nqay. Sekinroq tepinglar. Adashishimiz bo'lsa rosa qiziq bo'lardi, a? Kimga Kaka, kimga Ronaldinho? Manga Kaka. Hammani birinchi mashinasi shunaqa bo'lganmi? O'g'irlangan olchadan tayinlangan kompot boshqacha ketardi-de. Uy, cho'tki bo'ldi. Hozirgi bolalar PUBG o'ynasa, biz oldin paq-paq o'ynardik. Man birinchi otdim. Birinchi man otdim. Man birinchi otdimmi? Men tinga otdim. Silab o'tib ketdi, o'lmadim. E, cho'g'da kartoshka pishirganimizchi, buni mazasini pishirganda biladi. 9 10 orqamda oldimda turganlarga duk-tukka. Tutga, tutga, tutga. Dode, telefonimni zaryadkasi o'chib qoldi, yoqib bering. Dode, telefonimni zaryadkasi o'chib qoldi, yoqib bering. Yoqib bering. Yoqib bering. Yodimda bari armonlari qiynab.